Hammaga salom, sizlar bilan men Alisher. Bugun sizlar bilan o'yin o'ynaymiz, ya'ni nimadir Erangel войны 2, войны shunaqa Erangel o'ynaymiz, ya'ni Varenga. Xo'p. Xo'p, друзья mdagi odamlar bilan to'rt sovg'alarni olay. Shunday qilib sizlardan so'rayapman. Meni bitta akkauntim bor. Unga hali video qo'ymadim. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Men bu kanalda anime sharq yoki Minecraft videolari yoki Roblox videolar chiqaraman. Iltimos, fikringizni yozib qoldiring. Sizlardan iltimos. Iltimos, sizlardan fikringizni yozib qoldiring. Iltimos. Hop. Baggiga minamiz, baggiga. Davay, davay. Baggi meni kutib ol. Men seni olib ketaman. Hop. Aytganimdek, iltimos, fikringizni yozib qoldiring. Anime sharq yoki Minecraft video yoki Roblox video. Sizlar uchun mana harakat qilyapman. Xafa bo'lmang, lekin men ko'p minutli videolar chiqara olmayman. Shuning uchun raqam tasdiqlash kerak ekan. Jonli efir, preview yo'q. 15 minutdan uzoq videolar qo'ya olmayman, chunki raqam tasdiqlash kerak ekan nomerni. Men nomerimni o'tkazmayapti. ChatGPTdan so'rasam, u ham boshqa nomer yozib ko'r dedi. Boshqa nomer yozdim. Bo'lmadi. Shuning uchun nima qilishni bilmayapman. Shuning uchun endi bu kanalda 15 minutdan tepa minutli videolar chiqmaydi. Shunaqa men videolarni ko'pini qirqib qo'yaman. Shunday. Iltimoslardan fikringizni yozib qoldiring. Qanday yalangoyoq? Nima qilyapsan? Do'q, do'q. Bechora, qayoqqa qochyapsan a? Jiplos, nima yo'q deyapsan? Mahsuga. Ha, qayoqqa qochyapsan a? Hozir yediraman men seni. Ko'tingga o'q sanchib tashlayman. Mah, mah. Keyin mah, mah, mah. O'lasan. Bala, mendan tirik qolmaysan. Ye, kim meni otyapti? Nima qilgan meni otishga? Mahsuga. Mendan qocha olmaysan, hammangni tutaman, sho'rva qilib ichaman hammangni. Balalar, mendan tirik qoladigan odam hali tug'ilgan yo'q. Tushunishlaringmi? Ha, uzr. Sal kasalroqman. Hop, hop. Sakrab, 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 sakrab. Ketdik nafiga sebe. Ketdik onalarni yemsin. 2 yordam beramiz. 2 ham yordam berib oldik endi. Hop, moshinga o'tirib qani dropga o'lg'a. Hop, qani meni pisanam bilan juliyatim. Qani meni pisanam bilan juliyatim. Yo'q ekan, tugab qopti endi. Keyingi hafta kelasizlar, bo'pti. Nima qilasan, ko'zingga ko'zlaringni o'yib olaman, men gulama, ko'zingga. Qani, qurollarni sekin o'qlab olamiz. Qurollarni o'qlaymiz. Дроп mana. Ye, rostdan дроп, ketdim men дроп. Ana, дроп ga ham kelib qoldik. Qani, дроп tutaylikchi. Qani дроп chi? Qani meni pisanamdan? Rostdan yo'qmi? Voy! Bir haftada ham kelmaydimi? Keyingi hafta kelib kelish kerak edi. Qani meni pisamni juda holatmi? Billa, keyingi oy keladi cho'ta. Suvlar to'lqin, toshlar to'lqin, itolmayman yor yor. Gaz, gaz. Voy. Sekinlashib qoldi mashina. Yur. Yur. To'xtab qo'yganmi? Yurmayapti. Benzin tugadimikin? Yo'q, rostdan benzin. Onalarimni emib ketsin, benzin tugab qolibdi. Mayli, benzin tugab ketdik. O'qni. Ma suvga yeb tashlaysan. Gullarni ham qoldim a. Donya shu gullarni ham bosyapmiz. Kayf. O'yt, odamni ma billah tortilib ketdi. Hozir shunaqa yugurib borasan, portlab ketasan. Bek o'g'lim, nega ye bir qurollarda o'qim qolmabdi. Ma bitta. Nima o'tmasin yolg'iz kuningni ko'rsataman seni. Hozir bunday qoling. Ma bitta. Keyin yana bitta ma suvga. Va oxirgisini nah deb turib, men hozir boraman o'z ichini yoraman. Mana keldim, masuk, men eng zo'raman. Winner Alisher Dinner, yeah baby. Men zo'rman do'stlar, to'g'rimi? Bilan hammaga xayr. Iltimos, sizlardan videoni boshlayotganimda keyingi kanalga qaysi video chiqaray? Anime sharh, Minecraft videolar yoki Roblox videolar. Iltimos, esdan chiqmasin, fikringiz qiziq men uchun.